Nima ko'zing go'llayapti? Просто hisob kitob qilyapmiz-da, necha kunda tugatamiz deb. Necha kunda yeymiz demayapsanmi, ish qilib o'g'irlik qilmaysanmi? Aka, bu nima deganingiz? Man unaqa o'g'ri emasman. Siz prorabni чётка siga tushdingiz. Ishingizni ham чётко qilib topshiramiz. Prorabni чётка siga ishondim, lekin qara, ko'zingga qarab ishla, xo'p? To'xta, Rashid. Sen ustani yolg'on so'zlarga ishonib ketaverasanmi? Sen kimsan? Men Ishonchman. Ha, Ishonch. Qandaysan, tinchlikmi? Nima gap? Tinchlik emas, Rashid. Sen hozir mana shu prorabga ishonib pul beryapsan. Balki u o'g'ridir. Qayerdan bilasan? Ustoz, kabelni chetdan tortib keldim, чётко bo'ldi. Молодец, zo'r. Tung tung. Aka, nima qilyapsiz bu yoqda? Siz ketgandingiz-ku. Man ketmayman. Chunki sanlarga ishonmayman. Man mana shu yerda o'tirib, sanlarni kuzatib o'tiraman. Sanlar ishni qilaver. Aka, siz bemalol ishingizni qilavering, biz o'zimiz ishlaymiz. Ertaga aytma menga. Man ko'p ustalarni eshitganman, ukajonim. Давай, ishni qil. Ha, nima turibsan? Ishni qil. Qo'ling ishga bormayaptimi? Давай, ishni qil, man kuzatib turaman. Ha. Bugun ro'zg'orga нормальный pul chiqadi. Yana jinoyatchi ushaldi. Kim bilan gaplashyapsiz? Xotinim bilan. Xotiningiz? Nimani puli chiqyapti? Mahalladan bolalarim pul chiqyapti, ha? Ha, yo'q, qani bir gaplashib ko'raylikchi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Xotining. Ko'zingga qarab, prorab. Ko'zim senda bo'ladi, tushundingmi, polvon? Ishni qil. Ha, prorab. Ko'nglim sezgandi. O'g'risan. Mani pulimni o'g'irlab shu Damas sotib oldingmi? Ey, og'zingga qarab gapiray. Jonimga tegib ketding-ku. Men sen bergan pulni bir so'mga ham xiyonat qilganim yo'q. O'sha pulingga uyingdagi elektrik barcha jihozlarni CNC do'konidan oldim. Tushundingmi? Ular har bitta xaridim uchun menga ball berishdi. Balim 5000 ballga yetgandan keyin Damas yetib oldim. Undan tashqari 5000 ballga yetmagan balling uchun ham sovg'alar berishadi. Nima sovg'a berdi? Kir mashina, холодильник, barcha бытовой texnikalar. Har bitta mahsulotga 10 yil garantiya beradi. Tushunyapsanmi? Og'zingga qarab gapir. E, to'xtada. Sen shu do'konda mani pulimga mahsulot sotib olib, mani pulimga ball yig'ib oldingmi? Nima demoqchisan? Damas maniki bo'ladi-da shunda. Ey, mana shu Damasni bersam qutulamanmisan-da? Ha, конечно. Mana shu kalit. Mana buni ham ol, o'zing prorablik qilib, o'zing ustachilik qil. Qaytib prorablik qil. Prorab, xafa bo'lma manda. O'chir, ol, o'ldirib qo'yaman. Xafa bo'lma, men haqiqatni aytdim, prorab. Aka, малярка qilish kerak ekan, a? Bo'ldi, bizga ishonavering, чётко qilib beramiz. Ko'ramiz, polvon, чётко qilaman deganlarni ko'rdik. To'xta, Rashid. Sen mana shu ustachalarga ishonyapsan. Qara, seni aldab kiydirib ketishi mumkin, Rashidjon. Bor yo'qol Ishonch, bor yo'qol Ishonch. Mani boshqa ishim yo'qmi? Bularga qarab turishdan boshqa ishim yo'qmi? Qo'y, sizlar ishlasin. Vai bana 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 vai vai bana.